Assalomu birodarlar, ahvollaring yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Shopir aka, iloji boricha Nexia O'ch E+ keyin Gentra avtomobilda gabaritni iloji boricha o'chirib qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Uzgizib qo'ysalaring, yana ana holatga tushmaydi, keyin yeri boshqa bo'lmaydi. Ko'rishlaringki, ikkovini ham yer ketgan, gabaritlari E+ keyin bufellari eskigan ekan, urib olishgan ekan. Xudo xolasa bunga ishlarni o'tkazib berdik ekanligini, yangi bamper qo'ydik. Yangi tumankasidan qo'yib berdik, chiroyli qilib idealni qilib, zazorlarni kiygizib berdik. Ozgina liftobkasi ishi bor edi, pachag'i bor edi. Endi liftobka qilayotgan akalarimizga ozgina bo'lsa ham kreksiyani sindirmasdan chiroyli chiqarib berdik. Shuni qalamchasini ham to'g'risi inshaalloh akalarimizga terib qo'yishsa zo'r bo'ladi. Yangi tumanka, yangi bamper, zazorlari ham idealni chiroyli keldi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqa ochib kelaverasizlar. Manzilimiz Yaypan tomondan kelganda Arbat magasi ro'parasidan, Qo'qon tomondan kelganda ham Arbat magasini o'quv markaz ro'parasi elektrik xona, bag'i moyka. Ikkovini o'rtasida joylashgan. Keyin akamizga chexollarni taqib berdik. Buning ichida tiniqqa chexollar o'zini bitta qo'yaverasizlar. Diyanli zazorlarni tekis qilib tarang qilib tortib berdik chexollarimizni ham. Xizmatlar bo'lsa aloqa ochib kelaverasiz. Xudo xolasa inshaalloh sizlarga sifatli bilan chiroyli qilib garantiyasini qilib beramiz.